Assalomu alaykum. Yurtdoshlar, men bugungi chiqaradigan videoyim BMX 5 oldi banterini kraskalaganman. Kraskadan so'ng polirovka qilish jarayonini ko'rsataman, musullarini olish va bu yerda lak olgan yillar bor mana. Ko'rgan bo'lsangiz, lakni olish va qanday polirovka qilish mana svet yorug'ida ko'rinadi. Musurları mana 1-2 tane musurları var. Yine okan patio. Ama bu yerde ham yine patio var. Okan mana. Şunu indi. Kendi polirovka qilish, kendi patio da olish, musur da olish de. Kursatı bor hemen. Bu taraflarda ham musurlar var. Görüp duruyor musanız. Musurlar şunu kendi polirovka qilishlari, musur da olish. Ko'rsatib boraman. Buning uchun bizga kerak bo'ladigan birinchi bursoy, mana ko'rib turganingizdek. Tekkiz orqasi tekkiz o'rish kerak, yumshoq rezina bursoy. Lak toqqan yillariga birinchi mingli shukurkada. Undan so'ng 2000lida shukurkalanadi chizig'i. Buning uchun musurlar olish uchun. Undan so'ng trizak quruqli trizak. Bunda shukurkalanadi. Topi chiziqlarni olish uchun polirovka qilganda chiziqlar polirovkadan so'ng bilinmaish uchun. Mana shuni polirovka qilish jarayonini ko'rsatib boraman. Mana musurini ham shukurkalab oldim. Qachon kraskalaganda videoda ko'rinmaydi musurlari, mayda musurlari. Kameralarda olganda ko'rinmaydi. Mana hozir qara musur bor, ovoldim. Endi polirovka qilishga tayyor. Bu tarafdan ham mana musurlar olingan mana. Bu tarafi ham qara musur bo'lsa. Endi polirovka qilgani pastol pastadan ishlatiladi. Bu birinchi nomerga, bu ikkinchi nomerga. Bu 3-chi nomer. Mana 1-chi nomer. 2-chi nomer, 3-chi nomerga ishlatiladi. Sizlarga tavsiya qilib qolaman. Yaxshi bles beradi va yaxshi polirovka qiladi oson. Men uni polirovka qilishni boshladim. Men uni ko'rsatib boraman video davomida. Mana polirovkasini ham tugatib oldim. Ko'rib turibsizlar. Yaltirab qoldi. Bu yerda musur qolmadi. Nach oqqan yerini ham ana patogini oldim. Aynay bo'lib qoldi. Hammasi yaxshi polirovkadan keyin yaltirashlari ham. Yoksa like bosib qo'yasizlar videoga.